Aksiya ulgurmadim deganlar uchun faqat Ming bozorda bo'yim bilan 110 kvadratni ham qizdirib, ham sovutib beradi. Qo'shimcha teyinli инверторный motor konditsionerimizni ko'p yerlarda 13 million 900 dan berib turganda, faqat Ming bozorda 8 million 900 ming so'mdan berib beramiz. Yangilar, somsa, tortlarni pishiraman deb bir olib kelar. Yoshullar, mahkam tutinglar. 1 million 250 ming so'mga sotilgan katta ikki patmasini evazini 72 litr beradigan, usti pasti отдельный ishlaydigan pechkalarimizni 550 ming so'mga berib beramiz. 3 yil to'liq kafolati ega shlankalar sinib qoladigan emas. 2000 оборотli пылесос imizni, changyutgichimizni 1 million 390 ming so'mdan emas, 690 ming so'mga berib beramiz. 10 kilolik инверторный motorli, ichida tarazisi borli, 18 xil funksiyali kir mashinani 7 million 900 ming so'mdan emas, 3 million 900 ming so'mdan berib beramiz, o'rtoqlar. Notebooklara chegirma yo'qmi degan obunachilarimiz uchun notebookni hakiki HP 8256 lik память da bo'ladi. Hazratib ishlatadigan narsa. Shtir ustimda kelasiz, 4 million 600 ming so'm emas, 2 million 800 ming so'm berib beramiz, o'rtoqlar. Ming bozor nomer 1.